Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmatullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etamiz. O'tgan darsimizda taun vabo haqida, umuman uning aynan ko'proq o'lat turi, ko'proq bubon shakli, pufakcha hosil qiladigan turi haqida so'z yuritdik va Rasululloh alayhissalomning so'zlariga sharhlarni keltirdik va shu keltirishda davom etmoqdamiz. Bugungi darsimizda ushbu sharhlarni davomini o'qib tarjima qilamiz, ma'nolarini keltiramiz inshaalloh. O'tgan darsimizning so'ngida biz Alloh taolo kimga mana shu vabodan o'limni nasib qilgan bo'lsa, shahid demak bo'lishlikni taqdirda yozgan bo'lsa, mana shuni inson demak anglashi lozim. Mana shuni anglagan inson demak shahid bo'ladi degan ma'noda hadislardan keltirgan edik. Va davomida muallif aytadilarki, shuni oydinlashtirish kerakki, o'lat taun deylik, bu yerda taun va bubon dardi mohiyatan bir narsa, bitta kasallik bo'lib, u butun dunyo bo'yicha tarqalgandir. Bu yerda rus tilida chuma, bubonni nidug deb keltirsa-da, biz o'tgan darsimizda aytdikki, vabo bu umumiy infeksiyaga nisbatan aytiladi va bu yerda taun degan so'z o'latga nisbatan ishlatiladi va uning bir teri ko'rinishida yoki limfa bezlaridagi ko'rinishi va boshqa ko'rinishlari mavjud. Mana shu limfa tugunlarining shishib, mana shunday yallig'lanishiga biz uni mana shunday bubon turi deb shakli deb aytgan edik. Vabo deganda bizning o'zbek tilida xalerani ham tushunishi, u vibrionda demak boshqacha klinika kuzatilishi haqida aytdik. U vaqtda yana xudo xolasa to'xtaymiz. Davomida aytiladiki, taun odatda bir narsaning o'zidan yiringlashi oqibatida kelib chiqadi. Bir joyda turib qolgan suv uning yiringlashi sababidan u yerdan chiqib keladi. Yerdan degani bir aytaylik o'lim tufayli bir aytaylik jangchilar o'ladi urushda. O'shaning oqibatida u ko'milmay qolsa, o'sha joyda yiringli jarayoni kechib, o'sha joyda mana bilamizki, turli xil hasharotlar va boshqa chirish jarayonlaridan o'sha joyda bir sabab bo'ladiki, o'sha yerda mana shunaqa infeksiya tarqaladi deydi. Yoki bo'lmasam, bu yerdan emas, balki havodan keladi, osmondan tushadi. Bunda juda kam turli xil sabablar bo'ladiki, yomg'ir, turli xil meteoritlar, osmon falakdagi toshlarning yog'ilishi tufayli kelib chiqishi mumkin degan ma'noni keltirmoqdalar. Mana ularda o'sha vaqtlarni o'zida yo'q, mana shunaqa versiyalar bo'lgan. Bu narsa demak mana shu o'limtiklardan bir joyda chirish oqibatida yerdan yoki osmondan bo'lishi haqida tasavvur bo'lgan. Qachonki yiringli mana shu chirish jarayonlari havoda ro'y bersa, tana suyuqlari ham yiringlaydi va kasallik ko'p hollarda insonlar o'rtasida tarqaladi. Qanchalik tarqalishga moyil bo'lsa, shunchalik kuchayadi bu deydi. Ushbu dardda tenezm juda og'irdir deyilgan. Tenezm bu yerda o'sha qorin burab ich kelishga bo'ladigan istak, mana shu narsa tortishishlar, qorindagi og'riqlar juda og'riqli. Endi bu yerda mana hozir tenezm odatda xalera vibrioniga xos ko'proq va unda o'sha ich ketishi kuzatiladi. Bu yerda mana shu bu yerda endi aynan vaboning mana bu xalera turi haqida gap ketayotgan bo'lishi mumkin. Xabar beriladiki, Bani Isroilning 20 ming demak kishisi bir soatda ushbu darddan o'lgan. Ba'zilar esa o'sha joyda 70 ming kishi vafot etgan deydi ushbu kasallikdan. Balki
Aynen birinchilardan bo'lib ushbu kasallikdan mana shular azob chekishgandir deydi muallif. Va Alloh aytganida o'limdan qo'rqib minglab kishilarning uylarini tark etib ketayotganliklari haqida o'ylab ko'rmadilaringmi degan Allohning gaplarini keltiradilar. Oyatni qaysi oyat ekanligini yozilmagan. Odatda yozardilar muallif bu yerda mana shu narsani keltirgan. O'sha vaqtda Alloh taolo vabo haqida gapirgan dedi. Rus tilidagi tarjimonlar bunga izoh keltirishgan, balki o'sha oyat keltirmaganligi uchundir. Ba'zi izoh beruvchi kommentatorlarning so'zlariga qaraganda, ushbu oyatda Musa alayhissalomning, demak, avlodlari o'kishga ergashganlar aytilgan, ular Misrdan muqaddas zaminga kelishayotgan bo'lgan, o'tib kelishayotgan bo'lgan va mana shu, demak, vaboga duch kelishgan deyiladi. Tamimiy aytadiki, Shom Ibn Marvonning oxirgi kunlarigacha xavfsizlikda edi vabodan. Demak, vabodan xavfsiz joyda edi. Ayniqsa Damashq va Iordaniya, Urdun. Bu o'lkalar mana shu vabodan xalos edi. Ya'ni u joylarga vabo bormagan edi deyilmoqda. Xabar beriladiki, Saffahning tog'asidan bir kuni u kishi Damashqda, demak, ma'ruza qilayotganlarda aytdilarki, Alloh bizlarga rahimlidir, bizni ushbu vabodan xalos etgan. Ushbu o'lat, ya'ni vabo bizning diyorlarga yetmaganligiga aytmoqdalar. Va shu paytda bir kishi, demak, nido qildi. Alloh o'ta adolatlidir. Senga, seni ham bizga berishni va ushbu vaboni ham bizga berishdan dedi. Ya'ni o'sha olim kishini bizga Alloh taolo bergani berib, vabona ham bir vaqtda o'zida berish bermaydi. Alloh taolo adolatli zot, bizga seni bergan ekan, bizga vabo ham kelmaydi degan ma'noda. Vallohu alam, shu ma'noda, demak, o'sha xalq ichidan, demak, javob berilgan ekan. Jobir ibn Atikaga ko'ra bir mashhur hadis bor. Unda xabar beriladiki, 6 ta shahidlar mavjud. Ular shularki, Allohning yo'lida jang qilib vafot etgan kishi. Vaboga duch bo'lib vafot etgan kishi, shahid bo'lgan kishi. Olov, ya'ni yonib o'lim topgan, shahid ketgan kishi. Bu yerda plevrit, zotiljam tufayli vafot etgan kishi shahiddir bularni bari va oshqozon kasalligidan vafot etgan kishi. Hadisda qorin dedi, qorindagi aytaylik mana hozirda appendicit bo'lsin, boshqa bo'lsin, perforatsiya bo'lsin, demak oshqozon ichakdagi kasallikdan vafot etgan kishi ham shahid deyilmoqda. Va og'ir tug'ruqlarda vafot etgan ayol kishi ham shahiddir. Ushbu hadis Abu Dovuddan, shuningdek Al-Muattada, ushbu Al-Muatta kitobida ham topsa bo'ladi. Abu Dovuddan kelgan hadis deyilgan. Xabar beriladiki, Abdurrahmon aytadi, men eshitdim Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, agar sen biror bir mintaqada bo'lsang va u yerda vabo tarqalgan bo'lsa, u yerni qo'rqib tark etma. Va agar sen eshitsangki, bir joyda, demak, tarqalgan bo'lsa shu shaharda, u yerga borma. Ushbu hadisni Imom Buxoriy va Muslimlar keltirgan. Biz bu oldingi, demak, o'qigan, demak, hadisning bir boshqacharoq lafzi, bu yerda bubon deb kelmoqda, o'sha pufakchosiz qiladigan o'lat haqida so'z yuritilmoqda va o'sha gap. Vabo tarqalgan joyga kirma, vabo bor joydan chiqma. Demak, mana shu ma'no yana takror kelmoqda. Ushbu o'lat aynan bubon shaklidagi o'lat o'zgaruvchandir.
İbn Sino bu borada aytadı. Ushbu ulat turiga nisbatan ehtiyot chorasini ko'rmoqchi bo'lgan har qanday kishi o'zini chiqindilardan xalos qilsin. Mana shu organizmdan chiqadigan xiltlardan xalos bo'lsin. U ochlik tutishi lozim. Jamoat hammomlariga borish mumkin emas. Chunki issiq vannalar salbiy ta'sir qiladi, hammomlar issiqlik salbiy ta'sir qiladi. Tinchlik holatda qolsin. O'zining, demak, nafsini qo'zg'atmasin. Demak, nafsini jilovlasin. Mana shu gaplarni Ibn Sino tavsiya qilgan ekanlar. Imom Siyuti davomida aytadilarki, zero vabodan harakatsiz yashirinib bo'lmaydi. Biroq harakat susaytiradi. Bu borada oldinroq aytgan edik, buni qanday tushunish kerakligi lozimligini. Harakat qilmasak, biz undan omon qolmaymiz. Qaysi bir darajada harakat qilib yashirinishimiz kerak. Aks holda yashirina olmaymiz, harakat qilishimiz kerak. Biroq harakat insonni tanasini susaytiradi. Ko'p harakat qilmaslik kerak. Demak, bu yerda qandaydir bir zalatoya seredina deydi, bir me'yorni bilish kerak. Ham kasallikka duch bo'lmaslik kerak, ham undan, demak, ehtiyot choralarini ko'rish kerak. Shunday qilib, deydi muallif, tibbiy mana shu hukmlar, tibbiy mulohazalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlarini aniq bir holatga keltirmoqda, tasdiqlamoqda go'yo. O'shanga mos kelmoqda. Umar radhiyallohu anhu bilan bo'lgan voqea bizga ma'lum, mashhur. Qachonki u zot Shomga, Suriyaga yo'naldilar. Unda, demak, tutqanoq holati bo'ldi. Va shuning uchun u kishi, demak, Tabukka qaytdilar. Bu ma'lumot, demak, Hijozning chegarasida Madinadan 13 bekat, 13 chaqirim uzoqlikda bo'lgan. Bunga qanday izoh keltirishimiz mumkin? Oldindan bir xabarni mana o'qidik. Rasululloh alayhis solom Madina yo'lida, ya'ni borsalar o'zlarini yomon his qilardilar. Balki Madinada mana shu tarqalish infeksiya bo'lib turgan. Makkaga qaraganda. Va bu yerda, demak, bu ogohlantirish inson o'zini sus his qilib qolsa, o'zini kasalmand bir belgi bo'lib qolsa, mana bu yerda Umar radhiyallohu anhu bilan bir biroz tutqanoqqa o'xshagan holat bo'lgan. Bu o'sha organizm suslashganini bilgan va risk, bir xavfli yurishni qilmaganlar. Mana shunday holatda to'g'ri qaror qabul qilish kerak va vaqtida to'xtash kerak. Chunki inson organizmi suslashgan paytda turli xil infeksiyalarga beriluvchan bo'ladi, tez yuquvchan bo'ladi organizm. Sus bo'ladi, immun tizimi pastroq bo'ladi. Mana shunday paytda stressli holatlar, bir yurishlar, safarlar qilmagan ma'qul deyiladi. O'ylaymanki, tibbiy nuqtai nazardan mana shu hikmatni bu yerdan olsak bo'ladi. Inson o'zini bir joyga yurayotganda bir nohas, lohas yo bir kasalmand his qilsa, sustlik his qilsa, safarini to'xtatib turish kerak yoki o'sha joyga bormaslik kerak. Bu bir shumlanish emas, bu bir belgi sifatida qabul qilish mumkin. Bu sabablarga, demak, sabablarni ham tutish deyiladi. Vallohu alam, bu yerda mana shunday foydalarni chiqarmoqdamiz. Hozirgi dunyo bo'yicha, misol uchun, har asrda bo'ladigan Alloh taolo, demak, qadarda yozgan epidemiyalar, pandemiyalar bo'lmoqda. Hozirgi zamonda mana koronavirus pandemiyasi deb chiqildi. Uni ham bir necha bor to'lqini va unga qarshi chora-tadbirlarda ham shu narsa aytildi. Gigiyenaga qarash, tozalikka qarash, demak, kontakt, o'zaro kontaktni kamaytirish, demak, uyda bo'lish, ko'p yurmaslik, safar qilmaslik, ehtiyot choralarini ko'rish, havoda bo'lsa o'sha havodan himoyalanish vositalarini qo'llash, kontaktlarni kamaytirish bilan birga o'sha karantin degan tushuncha eski vaqtdan yo'lga qo'yilgan. Rasululloh alayhisalomning o'sha vaqtdagi tavsiyalari bilan
epidemiologiyaga asos solingan. Shuning uchun qo'rqmay ishonch bilan aytishimiz mumkinki, ko'plab tibbiyotning yo'nalishlari u epidemiologiyadan tortib hattoki mana jarrohlikkacha Rasululloh alayhissalom o'zlarining tavsiyalarini berib, tibbi nabaviy bunga ko'plab asoslarini qilgan va aynan shu asosda Ibn Sino va boshqa katta tibb ulamolari bu borada o'zlarining tavsiyalarini, o'zlarining amaliyotlarini keltirishgan. Shu bilan mana ushbu mavzuni ham shu yerda yakunlamoqdamiz. Endi koronavirus borasida hozirgi zamonda biroz fitnalar, turli shubhalar, undagi insonning chilovechiskiy faktor deydi. Nima bo'lganda ham bularning ham bir hikmati bordir. Alloh taolodan turli xil mana shunday balolardan, fitnalardan aman qilishligini so'raymiz, duo qilamiz. Alloh taolo mu'min musulmonlarga, yer yuzidagi insoniyatga, mu'min musulmonlarga nusrat bersin. Va bizlarni oxiratimizni baxayr qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.